O'zbekistondagi avtomobil raqamlarini kuzatish milliy tizimi internetda parolli himoyasiz, ochiq holda qolgani ma'lum bo'ldi. O'zbekiston bo'ylab 100 ga yaqin yuqori aniqlikdagi yo'l kameralari tarmog'i ishlab turibdi. Ushbu kameralar tunu-kun avtomobil raqamlarini skanerlaydi hamda yo'l harakati qoidabuzarliklarini aniqlash maqsadida haydovchi va yo'lovchilarni qayd etib boradi. Tizim svetoforning qizil chirog'iga o'tish, xavfsizlik kamarini taqmaslik, shuningdek kunning qorong'i vaqtida ro'yxatdan o'tmagan avtomobillar harakatlanishi kabi holatlarni aniqlash imkoniga ega. TechCrunch ma'lumotlariga ko'ra, tizimga tushib qolgan avtomobillardan biri 6 oy davomida kuzatib borilgan. Uning harakatlanishi Chirchiq, Toshkent hamda Eshonguzar posyolkasi oralig'ida muntazam ravishda, aksariyat hollarda haftasiga bir necha marta qayd etilgan. Mazkur zaiflikni kiberxavfsizlik bo'yicha mutaxassis Anur Aksen aniqlagan. Uning so'zlariga ko'ra, avtomobil raqamlarini tanish tizimining ma'lumotlar bazasi ochiq holda qolgan bo'lib, bu istalgan foydalanuvchiga undagi ma'lumotlarni ko'rish imkonini beradi. Tizim O'zbekiston Ichki ishlar vazirligining Jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan boshqariladi. Idora nashrning aniqlangan zaiflik bo'yicha yuborgan so'rovlariga javob bermagan.